Narshaxiyning yozishiga ko'ra, o'z davrida Yevropaning hukmdori sanalmish kichik osiyolik, hozirgi turkiyalik Boyazid Yildirim bir ko'zli odam bo'lgan ekan. Buni qarangki, uni yengib tor-mor keltirgan O'rta Osiyo hukmdori Amir Temurning bir oyog'i lang bo'lgan. Boyazidni yenggan Amir Temur uni shohlarning saqlanadigan oltin qafasiga solinishini buyurgan va uni oltin qafasda ko'rib, dunyo senday bir ko'zi ko'r va menga o'xshash bir oyog'i lang odamga qoldimi? Nima? Dunyoni boshqarishga sog'lom odam qolmadimi deya Boyazidning ustidan kulgan ekan. Shunga o'xshash tarixning eng ajoyib, siz bilmagan faktlarini turfa olam. Hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga havola etadi. Aytgancha, oldindan aytamiz. Ayrim diniy ma'lumotlar uchun bizni koyimasiz. Bularning hammasi fakt. Iso Masihning qovurg'asini tagiga nayza sanchgan Rim askari Longin aslida so'qir bo'lgan. Unga bu buyruqni bergan Rim sarkardasi Longinni haqiqatdan Iso Masihga nayza sancha oladi deb o'ylamagan. Endi fakt. Longin Iso Masihni xochga qoqib qo'yilgan tanasiga nayza sanchganda Iso payg'ambar hali tirik bo'lgan. Isoning qovurg'asining tagidan chiqqan qon Longinning ko'ziga tushadi va Longin so'qirlikdan voqif bo'lib, ko'zi nurga ega bo'ladi. Keyin esa u Isoning ortidan ergashib, rohib bo'lib ketadi. Isoga sanchilgan nayza tarixda taqdir nayzasi deya nomlanib, u cheksiz qudratga ega bo'lgan. Hozirgi kunda mazkur nayzaning 4 nusxasi ma'lum bo'lib, Adolf Gitler bir nusxasiga shaxsan egalik qilgan degan taxminlar bor. Sababi ushbu nayzaga ega bo'lgan hukmdor dunyoga hukmronlik qilish qobiliyatiga ega bo'larmish. Hadis ilmining eng kuchli bilimdonlaridan biri bo'lgan Imom al-Buxoriyning qabri hozirgi kunda O'zbekistondadir. Ushbu qabrni ziyorat qilish maqsadida bu fakt yaxshilab eshiting. Birlashgan Arab Amirligining sultoni 1982-yilda sobiq Sovet ittifoqiga keladi va o'sha davrdagi ittifoq rahbari bo'lmish Brejnevdan Imom al-Buxoriyning qabrini ziyorat qilish niyatida ekanligini aytadi. Brejnev uni O'zbekistondaligini aniqlab, Birlashgan Arab Amirligi sultonini Toshkentga taklif qiladi. Eslab qoling, Toshkentdan Samarqandgacha sultonni samolyotda emas, avtomobilda olib borishadi. Buni sababini hozir aytamiz. Sulton qabrga oz qoldikmi deya haydovchidan hadeb so'rayverganidan haydovchi qabrga 2 soatlik yo'l qolganda to'g'risini aytadi. Biz Imom al-Buxoriy qabriga yaqin qoldik. Anig'ini aytsam 2 soatlik yo'l qoldi. Shunda sulton mashinadan tushib piyoda 2 soatlik yo'lni yurib boradi. Keyin u qorong'u bir hujraga borib yetganda unga mana Buxoriyning qabri deyishadi. Tasavvur qiling, Imom al-Buxoriyning qabri sobiq Sovet ittifoqi davrida dalalarga sepiladigan o'g'it saqlanadigan ombor bo'lgan. Nima? O'g'itlarni saqlashga boshqa joy topilmaganmi? Eh, mana tarix. Mavzuni ko'p davom qilamiz, ishoning. Amir Temurning qabrini ochishga shaylangan qo'shtirnoq ichidagi aqlli odamlarning oldiga 3 mo'ysafidning kelib aytgan gapi: "Iltimos, qabrga tegmanglar. Urush boshlanadi." Bu bo'lgan. Fakt keltiramiz. Qabr ochilgan kuni tunda 2. jahon urushi boshlangan. To qabrga Amir Temurning suyaklari qaytarilmaguncha ittifoq urushda g'alabaga erishgan emas. Amir Temur suyaklari solingan samolyot Moskvadan hisob qiling Stalingrad chegaralarini aylanib chiqqandan keyingina urushda birinchi g'alabaga erishgan. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Oldinda bundan da qiziq ma'lumotlar bor.